Birinchi navbatda oilasiga sabr tilayman. Diyorni joylari jannatda bo'lsin, ruhlari shod bo'lsin. To'g'risini aytsam, juda shokka tushdi eshitib bu xabarni. Umuman olganda o'zi hozir ana yig'inga kirdi, o'zi bu yig'inda ham bo'lish kerak edi. U biz jamoada nafaqat bir o'yinchi, balkim undan ham ko'p ro'y desa bo'ladi, chunki uni pozitsiyasida, uni o'yin uslubi har taraflama komandamiz bitta liderlardan bittasi edi. Uning uchun ishonch katta edi, reja ham katta edi. Afsuski hayot shunaqa ekan, Xudo hayotni beradi va vaqti kelganda olar ekan. O'shaning uchun o'ylaymanki, Diyor har doim biz bilan bo'ladi. Biz jamoamizda ko'p bolalar u bilan birga o'sgan. Yoshlikdan bizda shug'ullangan murabbiyimiz ham bor shtabda, uni o'sha yoshlikdan katta qilgan. O'shaning uchun to'g'risini aytsam, bolalarga ham kecha sabrani bo'lganimizda aytdim, tushuntirdim, hayotdim, lekin bolalardan biz yana ham kuchli bo'lishimiz kerak. Ruhi har doim biz bilan bo'ladi, jamoada har doim o'rni bo'ladi. O'shaning uchun o'sha oldimizda turgan maqsadlarni Diyor uchun ham biz harakat qilishimiz kerak. Nasib bo'lsa o'sha yutuqlarga erishganimizda albatta Diyorni ham hech qachon esimizdan chiqarmaymiz. Kerak bo'lsa o'sha oltin medalni taqganimizda ham unga ham albatta ota-onasiga olib boramiz. Yaxshi niyat albatta, lekin albatta menimcha juda porloq anaqasi kutayotgandi, chunki rostdan ham talant bor edi bolada. Ну, hatto hech даже bir narsa deyish ham qiyin. O'shaning uchun o'ylaymanki, joylari jannatda bo'lsin, ruhlari shod bo'lsin. Albatta, biz qo'limizdan kelgancha har doim oilasini oldida turamiz, har doim Diyor uchun ham kerak bo'lsa harakat qilamiz. Yanına vaqt ko'rsatadi. Diyor bilan 2012-yili tanishganmiz, komandamizga kelgan, 2002-yili davlat topgan futbolchilar jamoasiga. Un bilan keyin bir yil davomida o'ynaganmiz, keyin 2013-yili bahorda Bunyodkor akademiyasiga qabul qilinganmiz, ya'ni yotoqxonasiga. Diyor bilan bitta xonada yashaganmiz, 5 yil davomida bitta jamoada o'ynaganmiz. Ko'p yaxshi yomon kunlarimiz bo'lgan, hammasini birgalikda bosib o'tganmiz. Diyor Rahimkulov пришёл ко мне в команду в 10-м году. Вот. 2002 год. У меня была команда Бунёткор. Вот. Отец привёл его. Мы тогда тренировались на Текстиле. Стадион Текстиль. Мы там арендовали поля. Тогда ещё академии не было. Не построилась ещё академия. Отец привел пацана, мы его посмотрели. Сразу было видно вот по первой тренировке, как только он пришел, что мальчик обладает каким-то талантом. Неординарный мальчик был. Видно было сразу, что у него есть способности большие. Что Диор блин уже от кем-то, вот век Олом Ужаев, Бзан, блин, че шахрышкин, ехал генди. У футбола не маген, уже Бзан, сборный чахрыл маген. Как зритель там еще кто-то приехал. Кем он тебе ке, он там кем не гидан, кушкан. Потому что он уже тренировал в кекле, уже тузы, уже халам был китти. Кем он из борля, да, чем он как огель лардан, брия воле, подтахона ларди от арди. Кем он бешен чилда, бунят коре кем он сам, уже нам бере диор блан танешмас, диор да, база да брия тургамас, алтил булда мана, булгарда. Ba'zida 2 yil bitta xonada yashaganmiz. O'sha dublga o'tgan paytimiz Bunyodkorda juda ham yaxshi bola edi, ishonuvchan hammaga, ko'p odamlarga ishonardi, o'zidan ham ko'p. Yaxshi bola, bir-ikki komandada o'ynaganmiz, bitta joyda, bitta pozitsiyada ham o'yinni talashgan joyimiz ham bo'lgan, bitta komandada o'ynaganmiz. U orqada, men oldida o'ynardim. Juda ham yaxshi bola edi. Diyor bilan 2012-yil Bunyodkor futbol akademiyasida tanishganmiz. Shu payt trenerimiz Sergey Chegadayev qo'l ostida tanishganmiz u bilan. U bilan juda qalin yaqin do'st edik. U haqda ko'p iliq so'zlar gapirsa bo'lardi. U haqda. U jamoamizga juda tez qo'shilib ketgan san bo'ladi. Uni eng yaxshi taraflaridan biri, menga o'zimga
yoqqan taraflardan biri. U juda har doim kulib yurardi. Jamoamizning tabassum etsam bo'lardi uni. Chunki u jamoamiz razvivalkada bo'lardimi, qayerda poyezdkada bo'lardimi, hammamizni ishtiyoqimizni ko'tarib, tabassum, faqat tabassum yurishimizni ko'nglimiz cho'kmasligini aytib o'tardi har doim. U bilan nima desam bo'ladi, u juda ishonchli do'stsam bo'ladi uni. Qalbi toza yigit edi uni. Shuni katta qilib yetkazgan ilhom akaga rahmat deb qo'ygan bo'lardim diyor. Adashmasam 10 yilchalar bo'ldi diyor bilan tanishganimizga. Bunyodkor akademiyasida birga boshlaganmiz. Men otash diyor yashardik bitta xonada. Maktabda ham hamma joyda birga bo'lganmiz, birga katta bo'lganmiz. To'g'risi birinchi bu xabarni eshitganimda ishonmadim. Ishonmadim, keyin diyor siraz o'ziga telefon qildim. Telefoni o'chirilgan. Keyin darasiga telefon qildim. Darasi nomeri ham o'chirilgan. Keyin akasiga qildim. Akasiga qilsam ko'tardi. Ukajon shunaqa yig'lab aytibdi. Do'stingizni berib qo'ydik. Tezroq kelinglar dedi. O'shanda men uyda edim Qo'qonda. Uyga bordim, taksi chaqirdik, siraz ketdik diyor. Yo'q, Gulistonga. Xabarni eshitganimda birinchi trenirovkadan chiqqan paytim Otabek bilan trenirovka qildik. Menga Abu Bakr telefon qildi. Men shunaqa, mana shunaqa diyor olamdan o'tib qopti. Ishonmadim. Hazillashmagan. U narsa bilan hazillashib bo'lmaydi. Samki, yo'q shunaqa dedi. Keyin uydagilariga telefon qildim, akasiga, adasiga telefon qilsam ko'tarishmadi. Keyin akasi o'zi akasi ko'tardi, keyin aytsam yig'lab, o'rtog'ingni shunaqa berib qo'ydi deydi. Ustimdan muzdek suv quyib yuborganday bo'ldi. Vabshe shokka tushib qoldim, men tushunmay qoldim nima bo'lganini. Bordim, keyin bordik. O'sha Otabek, men Abu Bakr Gulistonga bordik. 2 yil bitta xonada yotgan bo'lsam, qanday xonada kechqurun uxlardi, xuddi o'shanda yotgan holda ko'rdim. Xabarni to'g'risini aytsam, men eshitganimda juda afsuslandim. Chunki o'zim instruktor oldim mashina haydash bo'yicha. O'sha payt sirozi mashinani to'xtatdimda uyga ketdim. Chunki bu hodisani eshitganimdan so'ng o'zimga boshdim, nima kelolmadim. Shunaqa bo'ldi eshitganim. Endi holat tasvirlab berish aka qiyin. Oxirgi marta Diyor bilan bir kun oldin kechasi uchrashgandim. Shu hol-ahvol so'rab, yaxshimisan, yaxshi, dam qalay bo'lyapti, yaxshi, xudo xohlasa Zborniyda ko'rishamiz deganda oxirgi suhbatimiz mana shu bo'ldi. Ну, конечно, тяжело мне. Очень тяжело. Я не мог поверить, честно, когда мне позвонили и сказали эту новость. Я не мог поверить, начал звонить ребятам, узнавать. Отцу мне как-то было неудобно звонить в этот момент. Вот. И потом ребята сказали, что да, действительно, попал в аварию. Ну, мы это вечером услышали. И сразу на следующее утро поехали уже туда, в Гулистан. Шо, якшанбы куни, шо, нимас, уртог телефон қилди менга. Биз шанба куни гаплашдик, чунки зборни йиғилишимиз керак эди Тимурга. Телефон қилдиларда, шо уртоғи айтди, шунақа-шунақа йиғлаяпти. Тинчлик десам. Тинчлик, Диёр комада ётибди, деяпти. Мен ишонмадим менчи. Кейин ishonmadimda qo'ydim. Akasi nomeri ham bor edi, chunki ular uyiga borib yurardimiz. Bolalardan oldin birga borib, birga ketardik Toshkentga. Men Qo'qonlikman, Qo'qon, Guliston, Guliston, Toshkentga ketardik. Keyin akasi yig'lamasa, akasi ham yig'layapti. Ular уже reanimatsiyada, koridorda, dadasini yig'ilsa, ayasini yig'ilsa, deb bildim. Eho bo'lib keldi telefonni. Telefonni qo'ydimda, сразу birinchi reys bilan o'sha yerga uchib bordim. Tekor mashinani olib, mashina bilan Guliston, Guliston borsam, shu ahvol. Dadasi bag'riga bosib, o'g'lim hozir kelsang bo'lmasmi dedi. O'rtog'im yotibdi, kirdi, ko'rdi, kirib ko'rsa Diyor yotibdi. Shu yuzini ochishladi. O'sha Diyor uxlab yotganda yotibdi. Biz hatto tongda ko'p yotganmiz. Ichimda Diyor tur, maqsadimiz bor, maqsad sari erishimiz kerak. Maqsadlar qo'ygandi. Tonlarda ham o'tirganimizda
o'sha misol oldimizda olimpiada turgan bo'lsa, olimpiadagacha misol bayg'amizni kuchaytirishimiz kerak, bu taraflarni kuchaytirishimiz kerak, bir-birimiz bilan juda bir alaqa sirdosh, bir juda qalin edi. Borsa shu Diyorda shu yo'ldan eshitib, juda bir afsusga tushib, o'zimga qandaydir ishonchsiz bordim-da, chunki shu borsam shu hazil bo'lsa ekan. Qani endi shu hazil bo'lsa edi. Agar borsam o'rtoq hazillashdim, bag'riga bos. Haligacha ishonch. Bizlar daryo Diyorda tobutini ko'targanimda ham o'sha hayolimdan kelyapti o'sha narsalar. O'sha kuni o'tirdik birga. Maqsadimiz bor, Diyor. Borib Diyorda mashinaga qo'ydik. Qaradim, faqat yaqinlarini mashinachi qo'yapti. Qaramay turganda mashinachidan chiqib oldimda shu tobutni nima olib ketgan mashinaga o'tirib tushib ketib. Diyor shuni ichidaligini, tobut ichidaligiga ishonmayapman haligacha. O'sha Diyor shuni ichidami deyapman. Bo'lishi mumkin emas. Keyin qabristonga bordik. Diyorni ko'tarib borib tushirdik. Oppoq kafanga o'ralgan. Diyorni olib tushirdik. Akasi, dadasi qabrda qabrga tushib. Diyorni ko'tarib berdik. Dadasi tushib ko'mishdi. Yig'lab ko'mdik. O'zining yaqinlari, birga o'sganlari bilan. Shu lapatkan olib ko'mayapmiz, o'sha yig'i bilan ko'mayapmiz. Diyor. Nima bo'lgan tushunmay qoldim. O'sha payt ichimdan nimalar o'tgan o'zim bilamanda. Xabar eshitganda shu hamma qator ishonmadim. Shu otashdan eshitdim, yaqinimiz telefon qilib aytdi. Просто qotib qoldim. Bilmam, ishonolmadim, lekin o'zimni mashinamda o'tirgan edim o'sha vaqtda. Mashina haydolmay qoldim, shu eshitgandan keyin uyga borolmay qoldim. Bir soatlarda shu xayollar bilan uyga bordim. Umuman shuncha shok bo'lib qolasizki, o'sha qotib qoldim, bir yarim soatcha просто shu mashinada o'tirib qotib qoldim, hech nima tushunmasdim. Bilmayman, bu bizga qanaqa yo'qotish bo'ldi. Ichimizdan o'tayotgan narsalarni просто so'z bilan ifodalab bera olmaymiz, bu narsalarni. Shuncha yil birga katta bo'ldik. Qanaqadir birga katta bo'lgan odamingizni yo'qotsangiz, kutilmaganda umuman bir boshqacha his-tuyg'ular, umuman notanish his-tuyg'ular o'tadi. Shuncha yil Diyor bilan aynan shu akademiya paytlarida o'ynaganimizda eng zo'r tandem ikkalamizda bo'lardi u bilan. U pas berardi, men borib gol urib kelardim. Men birga bir chiqarib olardim. Shu paytgacha aniq adashmasam 200-ta 300-ta chalavanga pas berib tashlagan. Bitta o'yinda 3-ta 4-talar pas berardi o'sha akademiya vaqtlarida. O'shaning uchun juda boshqacha bo'ldi. Мальчик, можно сказать, из такой небогатой семьи. Вот. Я думаю, у них вся надежда была на него, как на футболиста, что он мог как бы обеспечить всю семью свою. Вот. То есть академия была построена в 12 году, он пришел в 10 году. Мальчик из Гулистана. Ему жить здесь негде было в Ташкенте. И вот, спасибо большое, конечно, отцу ему, Ильхомаке. Вот, он его возил каждый день на тренировку из Гулистана в Ташкент. У него тогда был москвич старенький. Каждый день с утра. Если у нас тренировка была в 8 утра, например, он в 5 утра они вставали в Гулистане и ехали в Ташкент на тренировку. Вот. Тренировались, может, пообедали где-то и обратно в Гулистан. Вот так где-то года два, наверное, он его возил. А потом построилась академия, и мы его поселили здесь, в академии, на базу. И вот с 12 года он уже в академии Буняткор живет. Ну, жил уже. Вот так вот. Ну и постепенно, конечно, его талант все проявлялся и проявлялся. И было видно сразу, даже по детству,
какой способный мальчик был. Вот. Он мог играть на любой позиции. Куда бы его ни поставили, он на любой позиции был лучшим. Он у меня где только не играл. Даже на воротах стоял. Куда ни поставишь, везде он выделялся. Но самая лучшая его позиция – это опорный полузащитник, потому что он необыкновенно читал игру, он обладал чувством передачи, видел поле, быстро принимал решения, он обладал обеими ногами, он мог сделать пас и левой, и правой ногой одинаково. Вот. То есть очень талантливый был мальчик. Ну, я бы не сказал, что он такой миленький мальчик, добренький, с характером пацан. Все талантливые ребята обладают необыкновенным и характером тоже. Вот. Он такой был, всегда уверенный в себе, мог уже в детском возрасте там кому-то ответить. То есть он не был таким застенчивым мальчиком, всегда ходил гордый, уверенный в себе. Даже бывали моменты, когда мы иногда спорили с ним тоже. То есть он не молчал. Если у него было свое мнение, он мог высказать его. Вот. Так что, ну, в футболе, если у тебя нет характера, то ты не будешь нормальным футболистом. У него именно был и футбольный характер тоже. То есть у него все было для того, чтобы стать, можно сказать, очень хорошим игроком, мог бы и где-то в Европе может заиграть. У него все данные были для этого, все качества. Ну вот не судьба. Оля Шарайта, если Оля Шарайта, дадасына, енді кичкене бизнесы барды. Аясы поликлиникада физиотерапия бөлімінде ішлерді. Акасы енді оқып тұрды, как судья своя, кинчилия, енді біріншілігеден сейін көтарылып тұрды. Кичкене сіңілісі барды, мәктіп тұрды. Агар бұндай қылып алып қараса, Диор ойланы, как өзі бақып тұрған инсан. Ойлады, кітап барсан, бұл қызы болса, бұл ұртанчы, бұл қарайды қылып, даласы кем, әңгі машина береді. Кейін ата-анасы кеті жүті қиын болды. Ата-анасының ең яқшы көрген фарзант еді, Диор. Диорды бұлсы яқшы көрерді, бұлсы. Қар бітті ойнымызге ем келерді, үші ешілі пәйт, бүгін ойнаген пәйтімізді. Әр бітті ойнымызге келерді. Диорам бұлсы ем бір-бірін яқшы көрішерді. Ең яқшы көрген фарзант Диорды, бәнасыны бізге ем айтарды. Үйдегілері біләнім барып тұрардым, үйге мейхманға барышарды бізді. Ойлы азаларының хамасыны танимен. Бұл немен жүдейм. Başqaçaq istəyirələ bəldi. Aynən, bizi cəmaqa, bizi kəməndədək həmə bələqa, onunla başqaçaq təsir qıldı bu. Diyar haqqı da aytan gəməsən, bu fəqqət qonaq bələydi. Qonqlə də kirə yox, əncə yaxşı bələydi. 10 yıl davamıdır. Biz hər gün birgə bu gəməz, hər gün birgə yaşə gəməz birgə. Oşan üçün, bilməyəm. Nimadir deyishgan hayronman, nimadir deyolmayman, ichimdagi narsalarni prosta yetkazib berolmayman sizlarga. O'zim ham tushuna olmayman nima bo'layotganligi. Hozir shunaqa his tuyg'ular o'tyapti, kechqurun uxlolmay chiqaman, qanaqadir bilmayman, shaytonmi, qanaqadir xayollarmi, uyqu bermaydi odamga. Ovozda taqillaydi, xuddi o'ylayman, Diyor keldi, mana shunaqa xayollar o'tadi. Bilmayman, xudo xohlasa. Мен шүйелгі Осы чемпионатыны Диор үшін үйтішіміз келеді бөлдейме? Да, он, в принципе, всегда говорил, что он знал, что если, конечно, не вот такие трагические случаи, он всегда думал и всегда хотел стать великим игроком, большим игроком, потому что у него другого выхода не было, чтобы содержать семью, чтобы выйти оттуда, где он рос, можно сказать. Вот. Стать богатым человеком, стать известным человеком. Только он мог через футбол. И он был в этом уверен, что он будет хорошим игроком. Вот. Ну, как говорится,
Это уже не нам решать. И не ему тоже, значит. Футболисты... Ну, хамма футболисты орзуюсы болады. Орзуюсы, что Узбекистанда, что чахан чемпионатыга алып чыгамыз. Олимпиада ойлай катнашып, сорындар болабыз. Котты-котты футболисты болып, прожойларге отанамыз алып барамыз. Куя мақсатларымыз болып. Біз бітті столды отырып, чынашыр ойлы мақсат қойганды. Өзімізді ауысыма бұл, осы чемпионатыға сарылайшыдан алдына. Көп зборлай кегендем шына қайды. Сол зборге келіштен алдына. Телефонлашы бір кечке алдына. Тайорма, адалыз еғіламыз. Дағылызы зор болады зборларымыз. Осыр кечі, өзішкерлерімді оқиымын. Сол өтірген бәді, мысал, харкен кечасы. Шо күнден башылан, әйкшен бі күнден халы кечі. Өтірама, кірама. Зборге келдім, қанасын. Өзім-өзім шыны оқып, жөйіп, тұйығыла кеп кетер. Диярды арзулары, диярд... Европада ойнашты арзу қыларды. Кейін айласыға... Хамма шарайыт қыберішті арзу қыларды. Енді шарайыт қыберіп тұрген бәйттен шыны қыып оқия болды. Арзусы диярд Реал Мадридді ойнағысы келерді. Өзін яқтырген жамасы Реал Мадридді. Реал Мадридді ойнағысы келерді. Көпірақ дейір бұш вақтыды, кейін биллиардды ойнашты яқшы көлерді. Биллиардды көп вақтымыз бұш болды, бұлды биллиардға барарды, дейір биллиардды яқшы көлерді. Қачан бұш болса, кеттік биллиардға биллиардды ойнаймыз, машынықы. Биллиардды ойнашты яқшы көлерді көпірақ. Футболдан ташқары. Дейір арзасы, Өзбекистан байрағыны мәнкегім көтәрішеді. Өзбекистан жақан чемпионатқа алып шыққан Құда қаласа алтын медаль алып келішеді. Құда қаласа оны ашмаған ниетлеріні біз ашырамыз деген үмітті мен. Өзбекистан футболыға бізі жүлде қатты қатшымыз болды. Жор, келеседі Әділ Ахмедов, даже Әділ Ахмедовтан өрмені қатты күчілі тарафлам футболисі болады. Онақа фікірлі деген кітайығы бір қыл, қорқымай деген, насыр ойғылай деген футболистіма жүтті ярды болады. Бұндан көп нәрсе өрген соғылады. Диярды арзылары бірінші нәбәтті айласыға кәтті ярдам көрсәтішеді. Үйдегілері чырайлы қайат кечершіні қақларды. Біз білен бірге көп ниет қығандық, диярдына. Көп нәрсенің үшті ниет қығандық біргелікді. Бізді қалы мүмкөнет бар, оны арзыларыны, оны ниетлеріні бәрі бір әмәлге ашыр қойшығы. Бізге бұ кәтті мәтіветсі болады бәрі бір, оны әмі ниетлеріні, арзыларыны әмәлге ашыр үшін әмі нәрсе қыламыз. Диар яқыларыға енді Аллах сабыр берсін. Құда қалысы, диарды қыған арзыларыны құда қалысы, біз өзіміз етшіп. Қолдан кейін жүрлігі ордан береміз. Ну, в принципе, на похоронах я уже сказал, Ильхом Аке. Самое главное, это, конечно, сейчас держаться. Понятно, что очень тяжело будет. Вот. Но у него есть еще старший сын, у него есть и дочка. Я думаю, ради них дальше надо жить. Тяжело будет первое начало, конечно, время. Ну, дай бог. Все образумится. Он, конечно, всегда будет в нашей памяти. Но надо дальше жить. Терпение самое главное, Ильхом Аке. Үйдегілеріге біз қар дөйім олдыларды боламыз. Үші кетчімізді олдынам. Айырлашқанымызды. Ильхом Акем білам, Наргиз апам білам, Алишер Аке. Айтты, қар дөйім олдылайындамыз. Жер тоғыры кетті, жой жаннатта болсын. Енді бізді азыр Двайны ішіліп, как бі, нама қылышымыз керейді, алек, мотивация болыш керейді бұны үшін. Сол, бұл көрсатмасын, үйтқызып тұрген болсайым, үрткөтті ойына үйтқызып тұрген болсайым, көз алдымызге диярды келтіріп, саны үшін жигарым, саны үшін достымды ойнап, үке барабар ішіліп, дауласы үшкөтті мақсат керішіміз керейді. Үйдейлеріге сабыр тілеймін, хамамызды башымыз
Sheriklariga birinchi navbatda sabr tilagan bo'lardim. Endi Alloh irodasi ekan. Alloh shuni xohlabdi. Sabr tilayman. Diyorada dastga ilhom akaga oxirgi so'zim bo'ldiki, diyor orzusini amalga oshirmagan uchun Xudo xolasa biz uni amalga oshiramiz va biz orqamizdan xursand bo'lib yurasiz deb aytdim diyorada sizga. Ilhom akam juda yaxshi odam edi. Har doim bizni qo'llab-quvvatlab, har bitta o'yinlarimizga kelib, muxlislik qilib yurardilar. Ularga ham katta rahmat aytib qolaman. Uni uydagilar bilan hozir ham gaplashib turaman. Ularni o'ziga ham aytdim. Hech qachon ularni yolg'iz qoldirib qo'ymaymiz. O'g'illik qilamiz agar kerak bo'lsa. Ular hech qachon yolg'iz qo'ydirib qo'ymaymiz. Shu eng muhimi. Mening fikrimcha futbol jamoatchiligi Diyor oilasini qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Chunki u kelajagi bor edi, baribir. Mana shu yil bu o'ynab ketardi, uje boshqacha saviyada o'ynab ketardi. O'shaning uchun o'ylashimcha butun futbol jamoatchiligi bir bo'lib Diyor oilasini qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Ular bunga arziydi. Shu yil bilan ham biz yanada ahil bo'lamiz va ahilligimizni ko'rsatib qo'ygan bo'lamiz. O'tib ketdi deb baribir vaqt o'tishi bilan unutmasligimiz kerak shuni. Bizga baribir boshqacha qadrli odam bo'lgan. U tirikligida ko'pchilik baribir uni yaxshi ko'rardi. O'shaning uchun ham hech qachon unutib qo'ymasligimiz kerak. Bu zarbasi masofani cholib, Jaloliddinov to'pni ko'taryapti, ikkinchi qavatda kurash. Ustun chiqdi, lekin zarba kuchli bo'lmadi. Davom etamiz. Jaloliddinov yana bir pas, Sintoniya gol! Diyor Rahimqulov. Uchrashuvda hisobni ochib berdi. Temur Kapani ham yuziga tabassum yugurayapti. Ajoyib ijro. Stadionda ishlamoqchi. Ajoyib pas. Andijon jamoasi yarim himoyachisi Diyorbek Rahim. Jasurning ustun tomonlari nimada deb ko'p so'rashadi. Mana bunday pasni har kim